Bugungi videoda sariq knopkalarni izlash. Mana yana sariq knopka chiqdi deyapti. Sariq knopkani topamiz. Mana yerda yana narsalar turibdi. I? Bola, sariq knopka. Sariq knopka hozir chiqdi, hozir paydo bo'ldi. Bola, sariq knopkani qaranglar, mana yarimimdan keladi. Bo'ldi, sariq knopka olamiz. Yana shuncha pul beradi. Ketdi. Chup. Bola, bugungi videomizda biz chunki 300 million yig'ib qo'yishimiz mumkin. Chunki men boya qora knopkani topib 30 million oldim, 30 million. Hozir sariq knopkani kutdim, sariq knopka yonimda chiqdi. Bola, shunaqa ko'tarilib olamiz. Yana sariq knopka chiqquncha ketdi. Bola, topdim. Topdim. Bolalar, knopkani topdik biz. Bola, knopkani va nihoyat topdik. Knopka mana o'rtada turibdi. Ho'q. Bola, 3 million. Hozir borib olay, брат lar. Поддержка qilib turinglar. Bola, mana sariq knopka. Rasmga tushib olamiz. Qancha beradi deb o'ylaysizlar? 1, 2, 3 ketdi. Va 3 million победа. Bola, keyin Roblox o'ynab o'tirsam qora knopka topib. Voy, bola, qaranglar, qora knopka. Qora knopkani ham topdik, jigarlar. Bola, videoga like, obuna bo'lib qo'yish esdan.